Hormanglar endi, yoqimli ishtaha. Hoji aka, charchayapsizlarmi? Barakalla, barakalla. Ana hoji akalarimiz shirin shirin taomlardan tanovul qilib, inshaalloh. Qanday ovqatlarimiz? Zo'rmi, yaxshimi? O'zbekiston taomlariga o'xshayaptimi? Mana a'lo. Hammasi zo'r. Kampirni reklama qilyapti demanglar, hammasi zo'r, haqiqiy. Zo'ri. Barakalla, barakalla. Kelaverasizlar hammalari yana. Shirin shakar taomlarimiz mana. Mana bu yerda mana ukalarimiz xizmatdalar inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin mana. Har doim mana taomlar mana go'zal taomlar bilan mana. Qaranglar. Mana choylarimiz qaynayapti mana. Kofelarimiz, mana shakarlar. Barakalloh.